Farzandingizda bir oy ichida 2-3 marta shamollash holatlari kuzatilyapti. Qancha dori vositalar bersangiz ham samarasi bo'lmayapti. Xo'sh, bunday holatlardan siz charchadingiz va nima qilishni bilmayapsizmi? Buning barchasi farzandingizning immun sistemasi pasaygandan dalolat beradi. Buning sabablari quyidagilar. Farzandingizda kunlik tartib rejimini noto'g'ri bo'lishi, noto'g'ri ovqatlanish, vitamin minerallarni yetishmaslik holatlari, bundan tashqari uyquning buzilishi, stress, gijjalar, bularning barchasi immun sistemasini pasayishdan dalolat beradi. Endilikda bu muammolarni birgina immunobox orqali hal qilishingiz mumkin. Immunobox farzandingizning immun sistemasini mustahkamlashda, moddalar almashinuv jarayonini yanada yaxshilashda, farzandingizni sog'lom o'sib rivojlanishda, virus, bakteriya va zamburug'larga qarshi kurashda yordam beruvchi boks hisoblanadi. Batafsil ma'lumot olish uchun izohlarda plus belgisini qoldiring.